او شمین یلم انتظار استگل انسانم یانگنم دیر گنگن من بوسم آی جانم هم قد جانم هم ساقایم گچشده آلدن گیدیم بر آیله بولیم یشیمز من همه سخش بولده از این قول گوه بر مردانم یقات گم من باشقه یقاتش نیستم این من ایلاج بارشا ایجابی حال خلیب کلسیز خوب حرکت خلاص اگر نون دنکه اینجا پیشمیز خوب بولد خانم یانینده بولش نه اولغایگن این کورش نستردم اما نچوره شخنازه خالنگه بو خطنو قلدرشتن باشقه ایلاجم یوک چون کسین اینده ددهینه شخنازه خالنگه چونه آلدیگن یاشتسن شخنازه خالنگه علاقه چون آیه دیب اتی باشلگن برسن گرک قزل آغم دکتر مینگه Ona sifatida senga oq yo'l tilab uzatishni nasib qilmadi. Men o'rnimga Shahnoza xolang bu vazifani bajarsin. Dadangga turmushga chiqayotganimda buvim qo'limga taqqan uzukni ham Shahnoza oying barmog'inga taqsin. Bu oilamiz merosi. Bilmadim. O'sha vaqtda balki ruhim yoningda bo'lar. Boshingni silab senga baxt saodat tilar. Dadang bilan Shahnoza oying ham qo'sha qarissin. Uzoq umr ko'rib, nabiralarimizni katta qilishsin. Boburjon bilan Ahil aka singil bo'linglar. Dadangni, Shahnoza oyingni ehtiyot qil. Seni jonidan ortiq yaxshi ko'ruvchi onajoning. Thank you.
Kızım foyaya gittiğinde onu verirsin. Kom. Albatta veremem. Baba,
oyimlarni o'sha ayol ekanliklarini bilmagan ekanman. Shuncha yildan beri men o'sha ayolni boshqa joydan izlab yuribman. U kishi esa yonimda ekanlar. Bo'ldi qizim, yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa ular tuzalib ketishadi. Qizim, Shahrozani tanlab adashmaganiga endi tushunyapman. Ayb menda. Seni olib ketmasligim kerak edi. Shahnoza onang o'rinda ona ekan. Men bilmagan ekanman. Tuzalib ketishsa bo'ldi edi. Men u kishini o'z onamdek ko'rardim. Yaxshi niyat qilib turaylik. Xudoni o'zi mehribon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shunaqa paytda ham hazillashasiz-a? Charchadingmi? Aka, bu nima qilganingiz? Oyimga bu narsa bo'ptimi deb qo'rqib ketdim. Shunga hamma narsani tashlab keldim. Shunaqa demasam kelmasding-da. Axir oyimni ham o'ylagin. Fikr xayollari faqat senda. Ha, bunaqada kasal bo'lib qoladilar-ku. Ha, Rustam aka yaxshilarmi? Ha, yaxshi. Oyoqqa turib ketdi. Ishga ham chiqdi. Hozir yana shifoxonada tekshiruvdan o'tyapti. Yana nima qildi? Yo'q, hech narsa. Buyrak faoliyatini tekshirayotgan ekan. Lekin meni bekorga ayblading. Dildora bilan munosabatlaring buzilishiga men sababchi bo'lmaganman.
Hamayla. Qani, yurchi, qolgan gaplarni oyimdan eshitasan. Yur. Sen. Bobur, qadam oldinga. Bobur. Uzat, bemalol. Qalaysan? Omonmisan, do'stim? Rahmat og'ayni. Qachon kelding? Kecha keldim. O'zing ishlaring yaxshimi? Dadang, oying yaxshimilar? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribdilar. Ancha o'zlariga keldilar. Ha, yaxshi. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Akam aytdilar, oying juda ham fidoi ayol ekanlar. Rahmat. Ikkalovlar ham yaxshi. Dadamni tekshirib ko'rishgandan so'ng dam olishga ketishmoqchi. Dildora ham yaxshi. Uni ko'rdingmi? Yo'q. Uni unutishga harakat qildim. Lekin baribir foydasiz. O'shanda ketayotganingni bilib aeroportga borganda samolyoting uchib ketgan ekan. Rosa yig'ladi. Bobo Qodiri. Kelganing juda ham yaxshi bo'ldi-da. Juda ham xursandman. Rahmat. Hali sen bilan qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p ukam. Umringdan baraka top. Xudo xohlasa, albatta. O'zing qalaysan? Sog'liqlaring yaxshimi? Yaxshi. Ha. Ish qilib butunlay qaytdingmi? Qodir aka qaytibdi-da. Ha, bo'lmasa qurilish shirkatiga o'tib kelamiz, xo'pmi? Men hujjatdan olay, shu yerda kutib tur. Shu yerda ekan. Kirsam ekan. U meni ko'rishni istamasa-chi? Yo'q, yana. Yo'q. Yonimga kirarmikanlar? Meni unutmaganmikanlar? Ertindin shifoxonadan chiqsam bafurja o'tirib gaplashib olamiz. O'zi kattalar bilan maslahatlashmaydigan bitta seni xotin edi. Endi ikkita bo'lar ekanda. Ha? Xola, sizni unutishga harakat qildim. Lekin unuta olmadim. Nimalar qilib qo'yding Dildora? Endi qaysarligingni jabrini tortmasak edi. O'shanda gapirgan gaplarim uchun
Mendan xafa bo'lmagin. Menga bu gapni gapirish og'ir. Agar unda ko'ngling bo'lsa. Bobur aka, bu haqda gaplashishni istamayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Meni kechir. Meni yoqtirishini sezaman. Lekin. Lekin nimadir yashirayotganga o'xshaydi. Bobur akamni baxtli qilaman deb so'z berganman.